Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Hormang. Necha so'm bo'ldi sholi somoningiz? Shol samonlar 10 dan. Bergilar buğday samonlar 20. 20 mingdan, ey. Ava endi bu 8 ming so'mdan shol samon. Bu bu ikkinchi sortmi yo bu ne bola bu? Bu salga rangi o'zgargani uchun-da. Mollar zakon yeb turibdi shuni. Yeb turibdi, ey. Ava. Ko'pmi bundan dastlabki aytib berasiz 4 yil ichida? 4 yil ichida 30 kipdan ziyod bo'lsa tashlab beramiz. 30 dan ziyod bo'lsa demak. Ava 30, 30 dan ziyodroq. Masalan, 10 dan 5 dan olaman deganlari yo'q-ku dastlabki. Yo'q. Yo'q. Ularga gashni kelishadigan holda olib boramiz. Ha, ular ozroq pulni olib, Yo'l kirayini qo'shadi. Ha. Nomerlaringizni ayting. 93lik 93. 234 61 62. 234 61 62. 61 62 deysizmi? Ha, 93. Adınız kim? Kim deb bog'lanadilar xudo xohlasa? Jo'rabek. Jo'rabek adınız, ey. Ko'p-ku, любой vaqtda yetirib beraverasiz bundan. Bu vaqtida yozin qishin bor. Yozin qishin bor. Rahmat aka, sog' bo'ling, xudo xohlasa. Ijtimoiy tarmoqqa qo'yamiz. Reklamadan ko'rib chiqaveradilar. Tamam, aytmanman.